Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turganlaring. Rushnoy apparat, rushnoy holatda chiqaradigan, 2-2 chiqaradi bunda. Qolagan razmerda qilib beriladi bu ham zakaz asosida. Hozir mana bitta akamizga 3ta tayyorlab berganmiz. Shu tayyor bo'ldi, shularni hozir syomka qilib, chiqarib ko'ramiz, egasiga jo'natamiz. Bu 9lik yoki 7lik. Xolagan razmerda chiqarsa ular hozir 7likka chiqaramiz biz. Mana hozir yana 2ta bor, ularni ham ko'rsataman sizlarga. Mana bu ikkinchisi. Mana bu yoqda turibdi, uchinchisi. Mana bunisi uchinchisi. Hozir mana ishlatib ko'ramiz buni. Buni hozir biz varankaga solmasdan o'zi asli varankaga soladi. Jindi varankaga ham solinglar bir nima qilib. Tortib ko'rsatamiz. Mana shunday solinadi. Mana press bo'ladigan joylari, mana nimalar qo'yilgan, plankalar. Yanada yaxshiroq press bo'lish uchun mana bu holatda press bo'ladi. Mana bu holatda chiqadi. Hop, mana o'sha nima qo'yatsa bilmayman. Razmerdagi o'sha 2ta chiqaradigan ishimiz tayyor bo'ldi. Mana. Hurmatli obunachilar. Buni ham bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib zakaz qilishlaring mumkin. Buni bu yog'i o'sha standart 10-25, bunisi 12, bunisi 7lik razmerga bo'lgan. Olasizlaring, bunisini 9likka qilib beramiz. Kimga qanaqa bo'lsa. Metr bilan bitta o'lchab ko'rsatdik. 7. Podyomini ham to'lchang. Yerish. 25 do'stlar. Ko'rib turganlaringdek, endi podyomini o'lchaymiz. 12. 12. Mana shu umumiy ko'rinishi do'stlar. Mana bunaqa olasiz. Mana sifati ham shu chotki zavodda chiqqandek chiqqan ishlar. Bexato. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta kimgadir qiziq bo'lsa bemalol kommentariy bo'ladi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilsalaringiz bemalol javob beriladi.